Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun sizlar bilan o'sha Minecraftda survival rejimini olamiz. Bu to'rtinchi qismi. Salom, do'stlar. Mana so'z berilgan yo'q senga. Man so'z berilishi kerak. Mak mak mak. Kichik baba. What the fuck? Hali ham nima qo'yganman. Bitta uxlab turaylik-da. La tekriza. Divan bormi? Yo'q, afsuski. 7 minut. Ha, yo'q, bo'lishi kerak. Ha, yo'q ekan. Или suv yo'qmi? Bor. Qani? Mana. Bering suvni. Ah! Nima qilay? Suv. Cholni ko'tini yuv. Ha, bo'pti. Tek. Temir qayerdan oldingiz? Man. Mandan yo'q, ko'ngil kirib keldingizmi siz? Aa, afsuski. Cho'qirmadingiz. Temir bormi? Bor. Nechta? Sakkizta eritilmagan. Ketiring. Manga, Oh, qo'rnim og'riyapti. manga bitta qilich bilan bitta топор yasab berasiz. Oy, onajon. Yo'q, manga bitta кирка yetar. Ma qo'rnim og'riyapti. Tualet qani? Tualetimiz bu. Tualet ochamiz. Man ketdim ko'cha. Ko'cha kechquruniki. Man ham uxlab turay qani. Bugun to'rtinchi kun. Beshinchi kun hisoblayman. Hay. Mayli, man uxladim, короче. Man joyimga bo'lib uxlab. Qoching. Ha? Man joyimga bo'lib uxlab. Ha, uxlayman ham, man ham odamman. Billahi onasini etsin. Yo'q, to'yasang o'zi yemasa. O'lib ketamanmi o'zi? Ey. Nima bormi pechka? Yo'q. Manda bor. Manda tosh bor. Urganni so'kdim. Nagli so'kdim urganni. So'kin, manga. Vay. Ketdik, nima podvalga tushamiz, podvalda qilamiz ishimiz. Ye? Eritamiz deyapman. Nima temirlarni soling. Men eritay. Temir sizga berdim. Ha, menga beribsiz. O, manga yana bitta Ibi? bor ekan, to'rtta. Yo'q, menda temir. Hazillashdim. Manga yana bor ekan to'rtta. Tashlang, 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 tashlang. Sakkizta qo'shib to'rtta. Ibi? Yo'q, ekan, afsuski. Ye, billahi onasini Qoching, etsin. qani berlar. Qani olay. Qochima, eritib ola temirlarni. Temir qo'ydingizmi? To'rtta temir bor ekan bu. Ha, qo'ying yana. Ha, erib bo'lsin. Yo'q, qo'ying dedim. Siz narsalar yasangiz, ilm man ham yasayman. Mani sakkizta temirim bor, sizniki to'rtta. Qanaqa to'rtta? Ibi? Sizniki to'rtta, maniki sakkiztasi. Qo'y temirni. Qara, man o'zimga bitta bolta yasab olaman. Ili menda o'zi toshli кирка bu yetadi bu. Bitta топор yasab olaman. Ili bitta qilich qolgan sizga. Bo'ldi, tamom. 5ta ketadi, yo'q sizga qoladi. Tushunasizmi? Man Beshta. топор yasanga o'z tashlayman. Temirmi? One second, bro. Ma. Ma tashla temirni. Ne? Ma. Nechta kerak dedimmi? Sizga uchta. 5ta, 5ta kerak. Топор ga uchta dedingiz. A, 3ta топор ga ili qilich ham bor. Qilichga 2ta kerak bo'ladi. Siz bitta narsani tanlang, ha? Давай сюда. Сюда. Tezroq. Ko'tingizni qisib turinglarni, onasini emsin. Versa qayerda bor edi? Tayga, tayga, payga, bile. Tayga. Qanisi, so'z kartada topolasiz. Versa qani? Versa manda ekan. Versa qo'y joyga. Hozir Давай, temir tasha. bolta ili bitta qilich. Temir tashamang. Yetib bor. A? Temir tasha. Qanaqa temir tasha? U yerda turadi bu temir. Olganim yo'qman temirlarni. Ya onasini emsin. Obunachilar, sizlar ko'rib o'tiribsizlar. Olganim yo'q. O'gan o'zim 5 ta temir oldim. Ana. Nechta temir qoldi sizga? 6 tami 7 ta? 7 ta. Yaxshi. Ketgan bo'lsa menga 5 ta ketdi. Так, где Nazarbek? Где? O'ldirishga boryapman. Ye, qarang 5-kun. Oh my. Ovqat olib kelish kerak. 6 ta temirim bor ekan. 7-chisini bering bera. 6 qoldi, 12 bo'ladi-da. Ketir bera. Ama nima lapat yas. Ber bera. Lapat yasab qo'y. Menga farq emaydi, ber bera yoki lapatgan bilmayman men. 7 ta menga edi. Voy bilan. Yuqoriga yana boring, yerdan oqib keling. Men ketdim beri. Ilim o'z pastga tushib bitta dom olib kelishim kerak. Yo, dom bor edimi? Bitta dom bo'lishi kerak. To'g'ri. Qaraylik. Ovozim zo'r. Ha, 9 ta. Ovozim zo'r o'zgartirdimi? La onasi. Yo'q, qanaqa ovozi chiqib kelayotdi? Tep o'ldiraman o'zi. Biz suv qani? Suv sizga berdim-ku. Men sizga paqir beraman. Menga paqir kerak emas. Menga ana kerak, ana yer qo'zayotgan o'tirmaydi. Bil kurakmi, nima edi u? Bilmayman. Hozir o'shanda yasab olish kerak. Yana nima qilay? O'z yasang. Toshdan. Ha, toshdan yasa bo'ladi, aytgancha. Aytgancha. Tabilar. Lo'ydan yasam bo'ladi. Bilaman. Men bilmaganim bilmayman. Men yasasam biladi ekan. Tosh. Mana yasadim men. Bo'ldi, nima yasa bo'ldi? Bu 9 tani oldim. O'sha yerdan endi. Yetib qolsa kerak. Bor, mana unaqa olib kelish kerak. Okey. Jigar olib keling. Suv ichiga qarang tezroq. Nima qaray? Juda katta ish qilibsizdan, sizga bitta sovg'am bu. Ana, oling sizga podarka. Hozir men ko'chaga chiqib olay do'stlar, videoni yoqaman. Chiqib oldik. Boshqa bilan yomon qornimiz och. O'lib ketish xavfi kuchayadi. Hozir men pastga tushay. Jonim kam qoldi. Salom alaykum. Alaykum assalom. Ili berdi, kattalantirish kerak, ey. Bilmayman. Men ko'chaga qaramayman-ku. Barobar bo'ldi. O'z joyga tug'ildim mana. Ha, shu yotib qo'yish kerak edi. Böyle uraverma. Men ketdim pastlarga bir aylanib kelay. Agar qo'y yoki yana u ketayotgan daraxt cho'pib kelay. Daraxt cho'psangiz ana yerga o'tsa bilar-ku. Don. O'shandan olib keling. Mana o'sha O, do'stim. Meni erkatoyim. Qalay. Berilib ketdi. Yana berdim-ku. Jekcha. Bo'ldi-ku. Bo'ladi-da, ovoz. Jekcha mana. Don yo'q-ku bu yerda. Yo'q, don bo'ldi. Ha, don yo'q ekan. Ikkita daraxtim bor. Hozir beraman, karochi, o'zi ko'p narsalar olib kelaman. Ana shu yer chiroyli qilib yopib, ana u yergacha itish kerak. Etaymi? Nima, mana yerda cho'pishni boshladim. Voy, creeper. Ha, foydasi o'lavering. Birinchi. What the fuck? O'ldirdim man, порох tushdi. Yaxshi, bro. Zo'r ish qildingiz. Dinamit yasasa bo'larku. E, Hay. men shu joyga keldim. Bilasiz shuni? Ha, o'shandan biz nima qilamiz? Nima qilamiz boshqa? Так, man uyimni yitirdim. Uyingizni yitirdingiz? Xarita bor-ku. Xarita buvimnikiga berib qo'yilgan. Xarita o'shanda. Xarita bilan yuribman. Uyni kattaytiryapman. Man gidrolog orqadan kelib. Zombi solyapti yerdan eshitdim. Ibi! Nima? Yabadabadu. To'g'ri suvni ichishdim. Yabadabadu. Oh my God. Ibi, beri nimalar bo'lyapti? Hayvonlar yig'ini, majlis bo'lyapti. Pastga ketsangiz. Yana zombi. Bile E, man sizni ko'rdim. Hello. Bile portlatdi. Ha, o'ldiraver. Tez o'ldiringlar. Don tushgan bo'lsa yaxshi bo'ladi. What the fuck? Man, don bor-ku. Зажигалка yasab Netherga borish kerak. Ili o'zim tepaga chiqib olay. Mani skelet bo'yi urdi. Ili tepaga. Blogimni sarflab chiqmadim-da. Ana yerda nima qilish kerak? Qani siz, ey? Ammo man she'rlargaman. She'rlar? Yo'q. 6-kun. What the fuck? O'zimga shit yasasam yaxshiroq edi. Bittagina temir ketadi. O'sha lapat temirni lapatga sarflagandan ko'ra. What the hell? Creeper, zombie. Hammalari she'ri. O'lavering, nima foydasi? Axir man shuncha daraxt cho'p. Ko'p inventar yo'qilgan-ku. Давай. Ibi, ikkitagina jon qoldi. Help me, please. Kill him, please. Skelet bilan birga bo'lsa. Man skelet. Qo'pol ketdilar. Ay, nima deysiz? Ibi chiqib ketdim man. Man. Qayerga chiqib ketdingiz? Mama, qaysi? Qayerdan chiqib ketdingiz? O'yindan. Serios. Dangal. Ha, ko'rdim, bildim. Hello, girl. Ha, bloklarni nima sindirib chiqing. Mana bular. Ili keyin qo'lingizdagini ham oddiy blokka aylantirasiz. Ana o'tgacha boramiz. Ana Qarayman sizga nima tashladim. Taslang. Ha, o'rgilar. Yaxshi. Mana sindirdim. Siz anavisini qurib chiqing bo'lmasa. Nimasini? Ana u chetini bor-ku, ana u chetlari. Man blokka ketdim. Xayp bo'lgani bo'lgan. Bugungi videogacha ana u yergacha boramiz. To'rdimizdagi daraxtgacha qurish. Bu kuni video oldim Granny haqida. 15 minutga o'tdim Granny. Chetlarmi nima? Grannyni chetlar o'tdim. Bo'ladi. Bez Granny o'tdim. Ya, Zaynab. Shu ham chetda edi katta. Yo'q, men buni aytganim yo'q. Qo'ymadingizmi YouTube'ga? Qo'ydim. Qancha yig'ilish qilib? Bilmayman, qaraganim yo'q. Qarab turish kerak. 400 ta yig'dim. 33 ta blokim bor ekan. Qanaqa daraxtmi, oddiymi? Qara. Ha, o'sha daraxtmi yo unaqa oddiy taxta qilinganimi? Oddiy daraxt. Shunisi yaxshimi? Zaynab qiling. Siz konga tushib kelasizmi? Ha? Konga tushib kelasizmi? Ili fakil kerak-da bizga. Shitlar yo'qdir-da, короче. Chiqib ketaman, chet yo'q. Ha? Chet yo'qsa chiqib ketaman, nagli. Nimaga? Cheatsiz o'ynaymiz. Man boyta nimani o'ldirdim, ey, manga jon berdi. Iu. Qanisi, siz topamiz. O'lish yergacha yetar. Yo'q, o'yna quravering. Oh, qayerga ketdi? Yuramizda maza qilib. Shu mazza qilmangda. What is your name, baby? Hello, baby. Ma, baby, hey, baby. Baby. Ma. Baby, ol buni. Nimani? Mana buni. Sakkizta. Yetadimi? Да. Yetsa yetdi. Men ketdim uxlashga. Бля, tushib ketdim. Сука. Qo'y topdim. Ey, menga nimani beringlar. Nima? Paqirdim, olib ketdim so'rib kelib. Chiqib olishim kerak man. Blok tashlang. Aha, paqir tashlab ketdimi? Ha, paqir ham bo'ldi, tashladim o'zi. Tashladim yerga. Sizga zo'r narsa bu. Ana, hozir tashlayman. Mana nima topganim qarang. Kuy topgan. Sizda kamoningiz bor, ha? Ha, Hali o'sha tarafga qarang, man sizga narsa tashlab qo'ygan. O'qmi? Ha. Nima o'q nima kerak? Nechta? 3 debi 7 tami shunday bu. Ekan. E, qadriga yeting shuncha yo'qdi. O, malako topdim, malako. Sut, qatiq, qaymoq deganda shunday. Blok tugal, blokim bor, tugatgacha ber. Да, necha minut o'tdi video olganimizga? 17 minutcha bo'ldi to'g'ri. Tushib ketaman. Balla, mana nimagur yana tushib ketdim. Men ketdim bir mirda aylanib kelay. Ha, keyin yo'qoling, endi meni yig'latib yuring keyin. Mani qutqar, qutqar deb, ha? Ha, bari o'lsam. Bo'lmasa meni qutqarganmisiz? Urushdi mana, yaxshi bilmaysan. Da, urushamiz. Давай. Sizda temir qilichingiz bor, ha? Temir qilich bilan mana urishib. Ha, yasan edi. Ha. Ketdim aylanib kelay, kelay. Mayli, choping. Suvni tagiga bitta nima topdim, kema. Kema? Ha. Serios? Ha, man. Ichiga hech nima yo'q, chunki kema ham topganim yo'q. Toporim sinobdi. Boshqa sen eli konga ham tushib keling. Bitta temir topasiz. Keyin nima ham deymi? Fakelim yo'q. Da, o'sha fakel ham kerak edi. Temir ili yana biror nimalar topib kelasiz, rudalar. Rudalar o'zi bor. Bir stak daraxtdan 4 stak nima tushdi? Daraxtcha blok. Yetam. O'yla. 14 tadan ortiq daraxt topdim. Stak. 1.5 stak ekan. Mana shu yerdan o'tsa bo'ladimi, hamma? Yoningizga boraman. Har zamonda kech tushadi. Ilan shu yerda bironta uylar qurib ketamiz. Voh, ko'rinib turibdi shu yerda. Bitta qo'shiq aytib bering. Yo'q, unaqa qo'shiq bo'lmaydi. Men sizga aytib beraman. Obunachilar like bosmaydi. Kimdir urdim sizni, qizilcha. Kimligini bilaman do'stlar. O, yana bitta qo'y topdim. Vamos. O't qashqasida qo'y topdim deb suvdagi suzib yurgan odamda. Kim o'tgan? Kim o'tgan? Ko'p bloklar ham topdim. Блин. What the fuck? Blogim tushdi suvga. Yana bitta qo'y topdim. Uchta qo'y topdim. Vamos. Umrida 3 marta qo'y topib omadini ishlatib qo'ygan bo'la. Бля, zombilar urdi, jonim 1%. Nima ur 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 ur. Yarimta qolgan edi. Hayır, sizni o'ldirdi, ko'rdim. Короче, nimamiz saq bo'ldi. Короче, mana bu qandaydir chiqishim ketdi. Yana bitta qo'y. Ne, onasini emsin. Bunchalik qo'y topgan odamni xursand bo'lganini ko'rmaganman. Блять. So'kinmaymiz, odobli bo'lamiz. Mana shunday. 1%. 2, 3, 4. Baby, man urmayapti zombi degan baby. Oxiri o'ldirdi. Hammasi tappa bo'lib keldi. Ha, foydasi bor, o'lasiz. Mana ko'p blok yig'ib keldim. Oh, yopapsizmi? Mana aka. Uyni qurilishi. Факел kerak, ey. Bera zombilar spam bo'lib qoladi. Tashladim aka. Факел mi? Yo'q. Ha, blokmi? Mana bu yoqqa keling. Amanda факел kerak. Срочно ga. Срочно, срочно bo'lsa topib kelamiz. Ketdim man shaxtaga. Chunki o'zi agar ana bu yerda yo'ritmasak, zombilar или eng xavflisi creeper paydo bo'ladi. Palim demaydi creeper. Man siz bilan garantiya. Garantiya berasiz. Garantiya. Creeper bo'lmadi, spawner bo'lmadi. Spawn bo'lsa 10 ming dollar beraman. Eda. Shaxtaga tushish kerak, ey. Факел yo'q. Man ham tushaymi? Siz ham tushasiz, man bir o'zim boraman. Bo'lmasa uydagi bitta факел ni yetamiz. Bitta emas. Hamma sandiqlarni ko'p chiqaman, факел dan chiqib kerak. Manda bitta bor, bo'ldi, ketdik. Bittaga yashab bo'lmaydi. Ikkita ekan. Ha, ikkitaga ham yashab bo'lmaydi. Uchta ekan. Nimaga ham yashab bo'lmaydi? Ha, bo'ldi, yuring, ey, onasini emsin, ketdik, yurish kerak. Uxlash kerak, ey. Давай, uxlaylik. Ya, yotoq bormi sizda? O'zi yasang. Tezroq yasab olamiz, aql uxlaymiz. Ertalab elak kun botguncha shaxtaga kiramizda. Manga nima yo'q ekan, hamma sizga blok berdim-ku. Tashlab bering. Ya, bo'ldi, blok. Mana 14 ta. Mana manga 14 ta oling. Ya, mayda zombicha. Bu kishi yotganlarda hamma narsalarni topardim. Lekin afsuski qilolmayman shu ishni. Ey, onasini emsin. Uyqum kelyapti. Yonimga boraman. O'ldizmay onasini emsin. Eshikni yopishtirish kerak edi. Voy. Obunachilar, bizda 7-kun. Ketdik shaxtaga, onasini. Mana bu yerda kattaytiramiz. Siz bo'lmasa shaxtaga kirib chiqing, men kattaytiraymi? Ikkamiz ham boramiz. Men bir o'zim. Ha, borib keling, men sizga Yo'q. uyni bitirishim kerak. Kechasi sher ham uxlashimiz kerak. Uyda uxlamaymizda. Men kela olaman uydan. Ana o'tadigan bitta eshikcha qilib qo'ysak, eshigim bormi? Yo'q ekan. Ikkitalik qo'y. Yo'q, bu yerga qayerga keyin qo'yaman. Go. Yeah, tushib ketay. What the fuck you? Xudomatdagi. Bu yerda qanday chiqamiz keyin kech bo'lganmiz. Ana shu yerdan kavlaymiz. Yo'q, yo'q, devonamisiz? Ha? Главный shaxta topam. Mana yana quy. Menga ko'p bugun quy chiqyapti. Qo'yli qo'y chiqadi desam xafa bo'lmaysizda endi. Ha, bu nima? Shu yerdan kavlayman. Ketdik men bilan. Yo, uyimiz to'ldi. Mana men уже topdim shaxta. Qani? Qani sen orqamdan keling. Qani shaxta? Aha, arqamdan keling qabri. Yo'q bo'lsa qaytib qaytaman, foxi. Ya ketdik. Ya onasini suv borgan, ketdik sakraymiz. Ya dani. Qarang, bitta fokus ko'rsataman. Bila. Unda ey! Yarimtagina joni qolgan. Yarimta. Kechqurunga boramizmi yoki bu tarafgami? To'xtang, aqudek o'laman. Yarimta joni bitta ursa o'laman. Steykim bor. Ursangiz uravering. Oh! Temir emas-ku, nima kerak? Yaxshi narsalar topdik. Mana yana temir. O'zimizga keyishga yasab olaylik. Ya onasini. Öyle tamam ana endi. Bo'limi ket. Bitiramiz deyman. Yo'q. Hali bor ketdik. Oling fakelni. Ha, oling, sizga ikkita, manga ikkita. Yo'q, chiqdik. Bila. Ebe, kim o'ldirdi? Rahmat. O'ldirdimmi sizni? Rahmat. Axay, nimadan qarang, kartadan. Ha, bo'ldi, rahmat. Ey. Ha, bo'ldi, nima qilaman bor? Men uyni bitiraman. Keling endi, men bir Uyni bitiraman. O'laman hozir. Ha, o'ling ya. O'ynamayman siz bilan qaytib emas. Bir suka. Keling. Qayerga tushishi? Mana suv sizga bor, tusholmaysiz. Mana suv. Faqir yo'q menga. Hay, suv bor choqim. Suv bor. Nimasini? Tushing. Yo'l yitirib qo'ydim. Mana ismim. Ay, kartadan qarang, karta. Karta yo'q menda. O'ynashga. Bor sizga karta. Karta menda yo'q uyimda. Sakrang. Yo'q. Momo. Ketdik. Iya, bila. Parkur, markur, oba. Iya, bila o'xshaman. Qarang, parkur, mana suv bor-ku. Suv har doim ham yordam bermaydi. Parkur yordam beraman. Illüzyon narsa topdim. Nima? Oltin. Oltin tez sinadi. Ha, oltin tez sinishiga emas. Topdim-da. Nechta? Sindirib o'ldim ikkita. Keling beray. Ana topdim. Men ham zo'r joy topdim. Nima topdingiz? Afsuski, eng yomon narsa. Hech nima yaxshi narsa topdim. Yomon shaxta ekan-ku, bu o'zimni o'ldiray, boshqa joy shaxtaga boraman. Boshqa shaxtaga borasiz. Suvni oling. Ha, o'zim o'ldirishga qurbim yetadi. O'ldiribsizmi? Ha, qachon jonim ham ketib o'libdi. Aldaysan, Sardor. Men Sardor emasman-ku. Kim tez o'lar? Siz o'lib o'ldingiz qachon? Let's go boshqa shaxtaga. Yo'q, bo'lmayman. Borasiz. Bo'lmayman. Bu o'zi mana o'ynamayman. Man bo'lmayman, yetarlicha narsa qilib o'ldim o'sha. Super ko'rib. Menga kerakli narsa shu temir edi. Asosiysi. Man endi uyda sekingina bitiraveray. Agar bitirolmasak, kech tushgancha agar uyni bitirolmasak, video tugaydi. Shunday. Mana bu yerda yopishimiz kerak ekan. Ustini ana bu yer sindiramiz. Yana qo'y topdim. Aytamanki, qo'ylar qo'y chiqadi demasam ishonmaysizlar. Ikkita. Ha, jekpot deb. Так, nechta shers? To'rtta shersim bor. Kema yasab man boshqa davlatga boraman. Davlat? Siz kallangiz bilan urushmadingizmi? Yo'q. Bu yer davlat bilmaydi-ku, devonamisiz? Devona yoki devona. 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 Ketdik man bilan. Qayerga? Astag'firullah. Ketdik. Man uyni bitiray. Bilan bazan bobo. Kech tushgancha uy Jonim bazan bobo. Ana bitta like bosib qo'yinglar. Kala kaka. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Shuncha qo'shiq aytib bechora qiynalib. Bilan bazan bobo. Na? Bazan bobo. Ya akala makaka kala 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 kala. Ana bu yerga bitta qo'yiladi. Или ana boshga bitta qo'ysak. Nechta temir bor? 3 dona. Ama manga topor yasang. 100 desang. Men buni yaxshi qara gullarimizga olib qo'yaman. Masalan, temir kerak bo'lib turadi. O'shanga kerak bo'ladi. Menga nimadir kerak edi hozir. Ya man keltir debdi. Bak o'ldiramiz yo'lda. Help me. Sizda savolda paqir bor. Paqir bor. Ha. Nimaga so'p kelmayapsiz? Mana beri o'smayapti. Yo suyak bormi sizda? Uchta temir bor. Suyak bormi? 7 ta suyak bor ekan. Manga ham bu. 9 ta. Manga ham nolta bor ekan. Man hammasini A, suyak olib keling. Hammasi sandiqda. Yaxshi. 12 ta, 15 ta, 18. Rahmat demaydi bu kishi mana shuncha. 27 ta. Yaxshi. Kecha skelet o'ltirishga chiqishimiz kerak. Man chiqamanda o'shanga. Ha, chiqing, молодец. Tamom mangada. Mayli chiqing. Bungacha Shuncha daraxt olib keldim sizga. 10 ta 7 ta stak olib keldim. Taxta topdim. O'stirdim. Tak, sizni o'stiramiz, qanchalik yo'q. Endi ana bilan skeletlar. Bera keling, birinchi polni buzishimiz kerak. Bera keling. What the fuck? Oh, man nima topdim? Fakir nima qilasdi? Уголь. Yaxshi. Birinchi umriga birinchi umr. Yaxshi. Rahmat, o'zbekcha yo'q. Ana уголь topdim. Ko'mirmi? Fakir yasaykan. Bila yasaykan, gapni qaranglar. Ili Baby. Yana topdim. Yaxshi ishlatmayman bugun. Man ham yaxshi ishlar qilyapman. Bu yerda poliz ekishtiryapman. Yetishtiryapman, ekishtiryapman dedim. Ilik qaytayotgan qaysi suv ham olib keling. Yo bu bo'lib videoni tugatamiz. Cho'zilib ham ketdi video. Yo'q, o'ynaylik. Keberli. O'ynaylik. Ha, kech tushgan payt videoni o'chiramiz. Yo'q, o'ynaylik. 8-kunga boraylik. 9ga. Yo. Nima shuncha ish qildim. Video tez. Ana shu uy domini bitkazamanda. Necha video qo'yganmiz? Ana shu videoni To'ning chiqib bo'ldimmi? Mana shu to'ni bitkazamanda или videoni o'chiraman. O'chirmasa ham bo'larmi? O'chirmang. O'chiramiz. Videomiz juda ham cho'zilib ketdi. Necha minut? 35 minut, yarim soat. Hay, mayli, 40 minut qilaylik. O'zini o'ldiryapsizmi? Suv oling. Oldi. Ko'p уголь topdim. Факел ham ko'p bo'ladi. Ha, videoni o'chiraman. Bir ikkita кровать imizni ham sindirdim. Bilmasdan. Hozir o'lsak, Ha, man uxlayman. Uxlang, keling. Ha, tomini bitkazak, keyin videoni o'chiramiz. Yo'q. Hey. Daraxt kabi. Baby. 22 ta уголь topibman. Факел qilaymi yoki mechni nima qilaymi? Факел la, onasini emsin. Uxlash kerak. Keling, uxlab. Mani bo'lmasa. 8-kun keldi. Do'stlar, endi hozir bu 4-videomiz bo'lyapti. Like Shu 10 bosinglar. kun qilamiz. Shu bugun. Yo'q. Ha, Chunki video cho'zilib ketdi. 1 soatlik video bo'lyapti. Mayli. Eli aralashmang. Yotasizmi yo'qmi? Like bosin. Yotasizmi yo'qmi bile? Yo'q, men bugun yotmayman. Ha, bo'ldi, videoni o'chiraman. Yo'q, ketaman, ketaman. Shu video 40 minut bo'lsin. Rovna 40 minutga o'chiramiz. 10 kun bugun qilamiz. 40 minut rovnaga o'chiramiz. Salom alaykum, O'zbekiston. Hello baby. Menga nima bering? Ha, jonim, bitta qo'l. Hay, menga nima bering? Nima beray? Mayli, uni ismi cho'p bering. Men факел yasab kelay. Ikkitami? Sizga ham bo'ladi. Факел sizga bermay. Hamma daraxtni o'zim cho'p keldim, bering, berar. Onasini emsin. Yasa olay, ko'chasi qilsang nimasi? Yasashga qo'ymayapsiz-ku. Hozir telefonim tushirasdim-da. Yuragim yaq tag bo'laydi-da demayman. Chunki siz juramsiz. Böyle cho'plarni oling. Ha, shu 9-kunga kelib video o'chiramiz. Rovna 40 ga. 38 minut bo'ldi. 2 minutdagi video o'chiramiz. Ha, ungacha mana shu uyni bitkazib kerak. Yo'q, bitkazib olmayman. Yotoqlarni bering, yana beri kirgizib qo'yaman. O'li? Beryapsizmi? Kerakli narsalar o'shira turadi-da, chunki ber ichida. Bittamizniki bu tomonga, bittamizniki bu. 42ta факел. Yodani nima qilib tashladingiz? Rahmating. Shuncha shaxtay bo'lib keldim, o'limdan jasad bo'ldim. Qaytib ish bergan kuchuk bo'lsin sizga, onasini emsin, minnatchi. Mana bera nima kerak? Böyle o'zi olib kelaman. Derazami? Ha, Ipi. o'zi olib kelaman do'stim. Onasini emsin. O'lib kelmam. Yana minnat qilaman hozir. Men qo'ygan deraza bu deb. Tegilishga qo'ymasa kerak. Men Isto. qo'ygan deraza. Menda deraza bu-ku. Nechta? Siz bergan qumdan, ana uni nima deydi uni? Nechta? 53 ta. Yupqa deraza qilgandim-da siz bergan qumlardan. To'rt eritib olib, to'rt burchak qildim, yasadim. Ko'p gapirdi. Mana, men qo'ygan derazalar bu. Men olgan qumlar. Siz menga qum keltirib bermaysiz? Qumi, ben qumizni o'zi ko'rsatib beraman o'targanimni. Men ekin zo'r nima o'tdim, trasnik. Tez o'sadi juda ham. Derazamiz bu yerda bitta eshik yasash kerak endi. Nima kim? Qanday qilib chiqay endi men? Qanday qilib chiqamiz? Nima qildingiz? Ha? Qarang bitta o'ra. Nimani qara? Bitta qarang, yaxshilab nima bo'lyapti bizga? Nimaga qara? E, bera nima bo'lyapti? Uygami? Mana bera, mana. Nima bu? To'rtdan bir chiqib qaraychi. Qani? Otdim man buni, endi bu mani otdi. Mana bu tarafga. Yedani lamaku. E, nima bo'pti? Spawn. Da, ana narsa so'zishga bila. O'ldirdim man uni lamasi. E, lamani o'ldirmang, lama kerak. Nima kerak? Lamani jumladan kiyimmi, kiyim. Yo'q. Nima berak ekan? O, 18 ta izumrudga bitta sehrlangan кирка. E, to'xtang, qani bitta ko'ray man ham. Qoching. O'ldirmang, bechora shu bilan yashayapti. Bila. Yam uraman o'zlariga. Veranata baby. Vera. Optingizga uray. Lay lay. Bila! Uyimizni zo'r qildim, спальный ni. Bilaman. Ko'rdingizmi? Ko'rdim. Qani спальный ni ko'rganingiz yo'q-ku. Bera keling спальный ni ko'ring. One second, bro. Jonim yarimta qo'l o'ldirib shukur edim. Ana bitta ili qarang. Ana спальный eshikcha qilsangiz ham bular alohida. La la. Man jonim tezroq kelmoqchi. Qani steak? Men sizni o'zi borsam 500 ni maydalab shu taraf uyimiz edimi ish qilib? Na, anamni belli, onasini emsin. Man nima qilyapman? Nima qilyapsiz? Qarang, qayerga. Qayerda nima qilyapsiz? Uyda dekoratsiyasini buzmang ana. Uyingizni buzdim, короче, dekoratsiyasi. Qani? Uyga chiqing. Спальный sini sindirdim. Спальный sindirilgani yo'q-ku. Bitta zo'rroq narsa qildim. Ko'rinmasdan olishdingizmi? Oh, Dani, nima qilyapsiz? Most. Bironta daraxt chopib kelish kerak bo'lsa, men ko'raman. Mana bu yerda baloga qurdimmi men? Qayerda? Спальный ni buzdim degan gap qarang bular. Yo'qol bergan. Ye, 43 minut bo'lib ketdi uyda. O'chiramiz buni. Hammaga sog' bo'lsin, omon. To'xtang, eshikni qurib, obunachilarga ko'rsatib, keyin videoni o'chiramiz. Qarang, birinchi eshik qurishimiz uchun nimalar kerak bo'ladi bizga? Bizga birinchi o'rinda taxta kerak bo'ladi. Taxtadan 3 dona eshik yasa olamiz. 3 dona esdan chiqmasin. Yo 6 dona. 6 dona esdan chiqmasin. Men hozir 3 dona yasadim. Nima qilganingiz endi bu? Oling bu suvni. Uyimiz dekoratsiyasini buzamiz. Mana, qarang. Mana sizda nimangiz? Mana maniki. Yo, what the fuck? Buzilib ketdi. Bila, nima qilyapsiz? What the hell? Yo, bu teng bo'pti. Sizni, men sizni uzr olib ketdi-da. Mama, men chiqaman. Qoching. Бля. Qarang, qalay qilib chiqaman, qarang. Или ana to'xtang. To'xtang. Eshitib qo'yaman. Vova. Sakra, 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 sakra. Qarang, sizga zo'r лайфхак. Shuni bitta nima olasiz, sandiq. Ana bu yerga bitta sandiq qo'yasiz, narsalarni solib qo'yasiz. Okay, goodbye, baby. Sog' bo'linglar, obunachilar, keyingi videogacha ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bu videoni yana 4-qismini Nechinchi? Besh. 5-qismini chiqaramiz.